Şerzat Fasimi Vasili'ydi. Hakemler grup 3'teydi bugün. Mezbonlar. Oq rangli futbolkalarda. Mehmonlar qizil rangli libosda harakat qiladi. Metalluk fan klubi doimgidek faol. Metallukning an'anaviy uslubi. Nabahorchi. 4-2-3 bar. Shundan keyin tanishtirib o'taman. Andriy Shipilov. Mutaxassis. Ba'zi o'yinlarda jamoasini o'zbek futboliga unchalik begona bo'lmagan mutaxassis endi Vodiyda, Namanganda, Navbahorda ustozlik qiladi. Standart. 2-chi daqiqa. Italiyalik futbolchilar hujumda olisdan zarba, darvozabon qutqardi. Birinchi xavfli vaziyat. Kasyan yordamga keldi, to'pni qaytardi. Bekobodga kelgan. Vayilni Bekobodga o'tkazyapti hozir Yusup. Yaxshi harakat qildi, to'pni qaytardi. Shartnomasi Ilyakunda tugaydi. Yaxshi vaziyat, zarba, xavfli. Biroz noaniq. Nihoyat 20-30 metrlarcha masofa bor. Darvozaning ro'parasi. Xavfli zarba bo'lishi mumkin. Diqqat bilan kuzatamiz. Zarba va darvozabon o'tkirbek Yusupov. Vaziyatda darvozabonni qutlayapti, tabriklayapti bor. Mana shu vaziyatda Yusupovni. Mana qarang. Muzaffar Muzaffarov ijrosidagi zarba yuqori burchakka borayotgandi. Ham kuchli bo'ldi, ham aylandi. Sayev burchak zarbasini amalga oshirib beradi. 33-chi daqiqa. Metallurgdan hujum, yuqoridan to'p oshirildi, yana darvozabon qaytardi. To'p Isayevga qaytib kelib tushdi. U yana ko'tardi va darvozabon to'pni ilib oldi. Otib berdi. Do'stlar bu borada aytishgan. Tashakkubiga yetayorgalik chog'ida ham. Lekin asosiy tarkibga tushgandan keyin butunlay o'zini yo'qotib qo'ygan. Bu hayajon bilan bog'liq, chunki yaxshi vaziyatni oxirida gol urishdan Azibragin to'pni hozir darvoza tomon tepdi. Darvozabon Labanov jamoasini qutqardi va qarshi hujum Bahrom Abdurahimov birga bir bordi. Yusuf vaqtida chiqib kelib to'pni qaytardi. Ungacha markazda Metallurg o'yinchisini kimdir tepdi. Hakam hushtak chaldi. Kimgadir sariq kartochka ko'rsatadi. O'yin jonlandi. Qani endi shunday o'tsa. Vaziyatni diqqat bilan kuzatamiz. Yuqoridan oshirildi to'p. Jarima donchasiga qaytarildi. Chiziq ustidan himoyachi qaytarib yubordi. To'pni hujum davom etadi. Kasyan yordamga kelgandi bu zarbani. Metallurg golga yaqin keldi. 30 metr emas, 27-28 metr joli devor masofasini hisobga olib aytayapman. Kuchli zarba gol! Bruno Muzaffar Muzaffarov 90-chi daqiqada bugungi uchrashuvda Metallurgni hisobda oldinga olib chiqyapti. Mag'lubiyat ko'chasini o'rtasida turibdi. Chunki 90 plus daqiqalar boshlandi. Mana o'ng oyog'ida mukammal ijro, darvozabon kuzatdi, nigohlari bilan qarab qoldi. Zarba kuchli edi. Jolli devor hech narsa qila olmadi. Jolli devorni ustidan o'tdi. Yusupov ham hech qanday reaksiya bildira olmadi. Kuzatdi faqat. Chiroyli gol bo'lyapti. Futbolchilik ham yaxshi, chunki mana bunday holatlarda hammani rahmati unga yog'diriladi. Olqishi unga yog'diriladi. O'yin vaqti yakuniga yetdi. Sherzod Qosimov final hushtagini chaldi. O'zbekiston chempionati Superliga 18-chi tur doirasidan o'rin olgan Metallurg va Navbahor bahsida Bruno hisobida maydon egalari g'alaba qozondi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.